Ke, qizim. Здрасте. Hello, assalomu alaykum. Nag'iz gashtit, nag'izmishmi? Sovchilikka kelgandim. Sovchilik? Mani qizim yo'q-ku. A, yo'q, o'g'lizga. O'g'lim a? Nigina, nimaga uyimga kelding? Man senga aytdim-ku uylanmayman deb. Agar uylanmasangiz, olib qochib ketaman. E, sen chillimisan? Man dadam yuzini yara qaratib bilan qocholmayman. Amaki, shu o'g'lingizni menga bering. Men baxtli qilib bilaman buni. Manga qara. Man bu bachamni 20 yil san uchun katta qilganim yo'q. Mani ham o'zimga yarasha orzu havasim bor, tushundingmi? San nimani eshitib tursan, Zokir? O't, o'yakir. Uyalmaysan dadang yonida shunaqa gaplarni eshitib o'tirsa. Hey, el bu kuningdan. Xullas, bermaysizmi? Bermayman. Unda o'zingizdan ko'ring. O'g'lim, borgan joyingda tosh.